Bolalar, bugun bizlar tugmalarni bosish o'ynaymiz. Okey. Tugmalarni bosish ikkinchi worldda o'ynaymiz. Bugungi anavda bizlar ko'ramiz, nimalarni qilamiz. Bizlarda Void Trail bor. Auralarni bilmayman. Aura Fire aura. Olov aura bor. Hozir chertim. Qaranglar, mana hali biza Godlike sotib olish kerak. Supernova 500 million. Void Trail 1000 karra speed. Qolgan hammasini ochgan va Robux qolgan. Auralardan hammasini ochganman. Mana uni ololmayman. Ey, inglizchani tushunmaganda shundaydi. Unchasini tushunmayman, lekin ancha kamroqini tushunaman. 135% tezlik qo'shadi. 10 ta narsa to'lgan sotib olganman. Hammasi 5%, 3%. 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 10, 15, 5. Mayli, 5 o'rniga 5 qo'yamiz. Ha. Okey, bola. Давай, Kleski soundga qo'yganmiz. Mana Kleski sound. Bering. Hozir. Mana qo'shiq beryapman sizlarga. Ay, qarang. Okey. Buni qaranglar. Afsus, kompyuter olsam yaxshi bo'ladi. Давай, bolalar. Hali 2 minut tugayapti. Mana o'tish oson-ku. Yo, yomon tez kelarkan, lekin. Abayda o'tolmaymiz, bolalar, uzr. Aralig'ini. Shuncha araliq. Bittaman emas, bittalarim o'tolmaydi. O'zcha faqat man deb o'ylaydi. 21 million. Davay, bolalar, keyingi video nima bo'lsin? Komment yozing. Menimcha keyingi videoda Lethal App o'ynab chiqsam kerak. Gollarim to'layapti. Bitta fishkam bilan. Lekin uni ikkinchi qavatda qilish kerak. Fishka emas, chatga hech nima yozmaydi. Shunchaki kutadi, diamond paydo bo'ladi, gold paydo bo'ladi, shular paydo bo'ladi xullas. Ye? Day bolalar, videomiz shu joyda tugaydi. Video tugaganiga xafa bo'lmanglar, yana video chiqadi. O'zicha Victor ham 3 oylik kanikulda faqat obunachini hech qanaqa videosi ko'paytiraman deyaptilar. 1 minut gapirdim. Video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'yamiz. Agar bosgan bo'lsanglar, sizlarga biror nima qilasiz. Xo'p, agar ikkalasini ham bosgan bo'lsanglar, xayr. Xayr bolalar. Ko'rishamiz yana bir bor.